lekin menda yarimta jon bor. Bugun men atagi yarimta jon bilan hardkorda ajdarni yo'q qilishga harakat qilaman. O'zi har doim shu challenge ni bajarishni xohlardim. Challenge'imizning qoidalariga keladigan bo'lsak, 1. Cheatlar va buglarni ishlatish qat'iyan taqiqlanadi. Ikkinchi qoida esa zarba olish mumkin. Ya'ni qanday oltin olma yoki totemga o'xshagan narsalar orqali muhimi o'lib qolmaslik. Olamga kirganda 3 soniya o'lmas bo'lish bug yoki cheat emas. Shuning uchun uni ishlatish mumkin. Maqsad bor, qoidalar aniq. Boshlasak ham bo'ladi. Faqat bundan oldin challenge'ning qiyinligini yana bir bor sizlarga ko'rsatib bersam degandim. Yarimta jon bilan o'ynash bu xohlagan maxluq, xohlagan kaktus yoki magma yoki shunchaki 4 blokdan yiqilish ham shu zahoti meni o'ldiradi. Bundan oldingi 3 ta omadsiz urinishlarni tashlab ketamizda birdaniga 4-inchisiga o'tamiz. 4-urinish hardkor, olamni yaratamiz. Ko'rib turganingizdek, hozircha menda barcha jonlar bor. Shuning uchun ham tarmoq o'yiniga kirib, kodlarni yoqib, mana bu komandani yozamiz. Bundan so'ng olamga kirib chiqamiz. Yarimta jon qolishi va cheatlar o'tishi uchun. Bari tayyor. Menda yarimtagina jon qoldi. Bu degani bitta kaktusga tegib ketish ham mening 4-urinishim tugashiga olib keladi. Butun challenge 3 ta bosqichdan iborat bo'ladi. Oddiy olam, tunlarni o'tkazsak muammo emas. Nazar juda ham qiyin, har qadamda o'lim va end. Bu yerda menda bitta g'oya bor. Shuning uchun end muammo bo'lmasligi kerak. Shuning uchun ham men o'zimga tosh asboblar yasab qishloq qidiruvga otlandim. Sababi u yerda juda ham ko'p menga kerakli narsalar bo'ladi. Yo'limda ko'rgan hayvonlarni esa ovqatga aylantirdim. Atagi 2 daqiqadan so'ng qishloq topildi. Qishloqdagi samon men o'ylagandan ancha ko'p bo'lib chiqdi. Golem esa ancha aqlliroq. Eng muhimi menda atagi yarimta jon borligini unutmasligim kerak. 4 ta blokdan sakrash barini tugatadi. Lekin men iloji boricha ehtiyot bo'ldim. Ovqat juda ham ko'p, lekin buncha kerak ham emasdi. Sababi bu videoda jonim ketmaganligi uchun men deyarli ovqat yemayman. Qishloqdagi uylarning birida esa kamonchining blogi bor ekan. Shuning uchun men yotoq olib, bolta yasab, shartta daraxt chopishga kirishdim. Menimcha negaligini tushunib turibsiz. Zumratlar menga qishloqlardan 2 ta narsa sotib olish uchun kerak. Birinchisi jangda yordam beradigan kamon va o'qlar bo'lsa, ikkinchisini hozir olish shunchaki vaqtni bekorga sarflash bo'lishi mumkin. Sababi nazarda o'lib ketish ehtimolim juda yuqori bo'lganligi uchun bu bilan faqatgina olovli tayoqchalarni olib bo'lgandan keyingina shug'ullanishga qaror qildim. Kamonni bemalol sotib oldim, lekin yaramas o'q sochishni xohlamas edi. Shuning uchun undan qutulishga to'g'ri keldi. O'qlarni iloji boricha ko'p sotib oldim, sababi ular ifritni o'ldirishdan tashqari asosiy jangda ham juda asqotadi. Qishloqdan sal narida cho'kkan kema va buzilgan portal topdim. Konga tushish juda ham xavfli va zerikarli. Xazina esa ayni muddao deb o'yladim va qidiruvga otlandim. 3 daqiqadan so'ng boshlagan joyimga qaytib kelib qoldim, lekin yaxshi ham, sababi buzilgan portaldagi sandiqni ko'rmabman. U yerda esa obsidian bor edi. Boshda uni tashlab ketayotgandim, lekin qaytdim. Yaxshi ham qaytdim, sababi obsidiansiz men yutolmasligim mumkin edi bugun. Yoki konga olmos 43 uchun tushishga to'g'ri kelardi. Yana 9 daqiqa o'tib xazina xaritasi orqali manzilga yetib bordim. Xazinani topish uchun esa X turgan chankda 9 ga 9 koordinatani topamiz va to'g'ri pastga kovlaymiz. Sal qoldi. Xazina shunga arzirdi, sababi undagi temirlar orqali men o'zimga asboblar yasab oldim. Aslaha ham yasamoqchi edim, lekin bu ahmoqlik ekanligini vaqtida sezib qoldim, chunki u menga yordam bera olmasdi. Uning o'rniga esa paqir yasadim. Mana buning rostdan yordami tegadi va shu zahotda tunni o'tkazib yubordim. Birinchi bosqich bilan tugatdik. Endi nazarga otlanish vaqti yetib keldi. Yaxshi hamki xazinani qidirish vaqtida lava kuli topib olgandim. Nazarda spam bilan umuman omadim kelmadi. Paydo bo'lishi mumkin bo'lgan joylardan eng rasvosida paydo bo'ldim. Shuning uchun ham oddiy olamga qaytib o'zimga qalqon yasadim. Bo'yi tevir kirkab yo'qligi uchun ololmagan oltin blogimni olib, bundan o'zimga oltin oyoq kiyimlar yasadim. Nazardagi raqiblar sonini bittaga kamaytirish uchun. Nazardagi yagona maqsadim iloji boricha tez olovli tayoqchalarni olib, bu yerdan tuyoqlarni shiqillatish, lekin bu bizning o'yinimizdagi eng qiyin qismi hamdir. Shuning uchun men iloji boricha tezroq qizil qal'ani topishim kerak va men uni topdim. Bu men o'ylagandan ancha kamroq vaqt olgan bo'lsa-da, lekin hali katta muammo bor. Qizil qal'ani o'ziga tushish. Qizil qal'ani topishga 4 daqiqa vaqt sarfladim. Ichiga kirishga esa naqd 1 soat. Bu vaqt ichida men bir necha bor o'limdan qoldim. Nezirit topdim. Iloji boricha oldiroqgacha kavlab bordim. Lekin bu qal'aning birtaga qimmat joylashuvi tufayli men ichiga hech qandaysiga tusha olmasdim. Sababi u butunlay lava bilan o'ralgan. Hech narsa o'ylab topolmagach o'yindan chiqib ketdim. Shunchaki emas, boshqalardan maslahat so'rash uchun men shuni tushundimki, menga olovga qarshi damlama kerak. Uni esa o'z navbatida cho'chqalardan savdolashib olish mumkin. O'zimdagi bor oltinni berdim, atrofdagi oltinlarni kavlab ham berdim, lekin menga damlama bermadi. Bu vaqtga kelib yarim soatdan beri qal'aga kira olmayotganimni his qildim. Oltin kovlayman deb oxirgi kirkamni ham sindirdim. Yangisini yasashga tosh ham qolmadi.
4-chi safarda ham ajdarni o'ldira olmasam kerak deb o'ylab shunchaki ularni oldiga qurishni boshladim. Ammo shu vaqt menga bir ajoyib g'oya keldi. Bu g'oyani ajoyib deyish qiyin, men ishlatmoqchi ham emasdim, lekin shunga to'g'ri keladiganga o'xshaydi. Olamga kirilganda beriladigan 3 soniya o'lmaslikni ishlatish. Aynan shuni ishlatib, skeletdan tirik qoldim. Mayli, shuni ishlatkim kelmaganda, lekin to'g'ri keladiganga o'xshaydi. Hozirroq sakraymanda, keyin olamdan chiqib ketib, qaytib kirib, qara, sal pastroq, menimcha sal pastroq bo'lish kerak. Yaxshi, chiqib ketamiz. Xo'sh, qaytib kiramiz. Qani, umid qilamanki parchalanmayman. Ajoyib. Keyin shu bakni ishlatib, birin-ketin ifritlarni chopa boshladim. Har safar zarba bergandan keyin olamdan chiqib kirdim. Shu sabab ifritlar meni umuman ura olgani yo'q. Qaladan qochishda ham xuddi shuni ishlatdim. Xo'sh, hammasi men o'ylagandek bo'lgani yo'q, lekin muhimi tayoqchalar menda. Mana senga eng qiyin qismidan o'tdik desak ham bo'ladi, lekin oldinda ajdarni o'ldirish bor. Mayli, muhimi hozir xursand bo'lishimiz kerak. Portal unchalik uzoqda bo'lmaganligi uchun qaytish unchalik katta muammo bo'lmadi. Faqat yo'lda g'alati narsa sodir bo'ldi. Yo'q, bloklar ko'rinmayotgani emas, bu tabiiy narsa, lekin undan so'ng Minecraftdan shunchaki chiqib ketdi. Men buni 3 soniyalik o'lmaslikni haddan tashqari ko'p ishlatganimga jazo deb o'yladim. Olamdan ham ayrilib qoldim shekilli deb, lekin yo'q, hammasi ishladi. Bundan so'ng hech qanday muammo bo'lmasdan portalga yetib oldim. Oddiy olamga qaytganimda tun ekan, shu sabab shu zahoti uxlab yubordim. Xo'sh, challengening 2 ta bosqichidan o'tdik. Endi faqat ajdarni yo'q qilish qoldi. Faqat undan oldin Ender marvartlarni hal qilish kerak. Mening rejamga ko'ra men ularni sotib olaman. Ha, Ender marvartlarni sotib olish mumkin. Faqat buning uchun jodugar qishlog'ini sal kuchaytirishga to'g'ri keladi. Yana bitta marvarat 5 ta zumrad turishini hisobga olsak, menga juda ham ko'p zumrad kerak bo'ladi. Faqat bundan oldin o'zimda bor zumradlarni ishlatishga qaror qildim va sekin-asta kuchaytirishni boshladim. Juda foydali narsalarni sotib olganimdan so'ng zumradlar tugadi. Shuning uchun daraxt chopib sotishga to'g'ri keldi. Lekin oxir-oqibat men uni kuchaytirdim va nima bilasizmi? Mening omadim kelmadi. U zumradlar sotmasdi. Ha, sotmasligi ehtimoli ham bor. Hozir juda ham uzoq vaqtli, zerikarli daraxt chopish, zumrad to'plash ishlari boshlanadi. Ularni esa men sizlarga ko'rsatishdan foyda yo'q deb o'yladim. Shu sabab birdaniga marvartlarni sota boshlagan joyga o'tamiz. Zumradlar faqat bitta sotib olishga yetdi. Shuning uchun yana daraxt chopishga to'g'ri keladi. Oxir-oqibat men hattoki keragidan ham ortiq zumradlar sotib ola oldim. Endi menda ajdarning oldiga borish uchun hamma narsalar bor edi. Shu sabab men uzoq o'ylab o'tirmasdan yo'lga otlandim. Ham xavfli. Portalni topib uni aktivlashtirdim. Bale, hayajonlanyapman. Enta paydo bo'lganimdan so'ng shartta 145-balandlikka qarab qurishni boshladim. U yerdan esa to'g'ri orolning markaziga, ya'ni 0-koordinatalarga yetib borgandan keyin obsidianni o'rnatib, sal uzoqlashib bloklarni sindirib, ustiga suv quydim. Bu ajdar uchun tuzoq bo'ladi. Birozdan so'ng ajdar tuzoqqa tushdi. Ajdar bor kuchi bilan pastga tushmoqchi, lekin suvni tepaga ko'taryapti. Shu sabab ajdar bir joyda qolib ketyapti. Kristallar esa juda ham uzoqdaligi uchun jonini to'ldira olmayapti. Endi ajdar tomonga 1,5 stak o'q otish qoldi. Oxirgisi endi shunchaki portalga sakrasak kifoya.